apple sos abzor qilaman qizlar. Buni 3ta shotkasi bor, ya'ni 3ta tumshug'i bor to'g'rirog'i. 1 2 va bunisi 3-chisi. Birinchisi bunaqa shotkali va bu aylanadi. Apple sos qilish davomida aylanadi. Ikkinchisi bunaqa. Uchinchisi bunaqa burchaklanib qollanib, plintuslanib atrofini oladigan 3 burchak 3. Hammasi devordagi islani, divanlarni atrofida teyini, divanning ikkita orasini tozalaydigan 3. Va plintusni shunday mana sopa. Bu sopa mana bitta mana bunaqa qilib plintus osib qo'ysanglar bo'ladi, anaqa qoqib devorga o'sha qimni osib qo'ysanglar turadi bu. Mana bu plintus dodasi. Mana sopi, mana bitta rasugobni taqish. Bunday qilib kirgizasizlar. Tiqib kiradiz. Mana kirdi. Plintus uchlarini mana bunaqa joyga taqasizlar. Hamki taqmaysizlar. Mana shunaqa joyga taqasizlar. Uchinchi. Ikkinchi uchi. Boshqa ham qimirlaydi. Ko'tar shuni. Boshqa ham qimirlaydi bemalol. Bu nə üç? Mana plintus qiyəndə hamınız aylanadı. Bunu çıxarıb tozalaşam, onsa qanaqı tozalanışını göstərə bilərəm. Bunu musluq toxuşam, juda ham oson. Mən bunu açasılıb. Mən buradan musluq toqulam. Juda ham sifatlı plintus. Telefonda bu fazla naliçi. Olışıla mümkün. Abzonu keçirə qoyamam.